Ushbu shokolad pastasini mendan boshqa juda ko'plab food-blogerlar tayyorladi. Kimlardadir o'xshadi, kimlardadir yo'q, kimnikidir suyulib ketdi, kimnikidir aksincha. Men esa maxsus retsept asosida ushbu shirinlikni tayyorlaganligim uchun birga bir o'xshadi. Buni teksturasidan ham aniqlash qiyin emas. Ushbu shokolad pastasini retseptini izohda batafsil grammigacha yozganman. Siz ham aynan mana shu retsept asosida tayyorlasangiz, ishoning, menikidan ham zo'r chiqishi mumkin. Buni rangini va quyuqligini qarang. Nonga surtasizmi, pechenyelargami, barchasi uchun mos kelaveradi. Yoki qandaydir shirinlik qiladigan bo'lsangiz, uni ichiga shokolad pastasi sifatida ham foydalansangiz bo'ladi. Albatta, keyingi retseptimda xuddi shunday tayyorlagan shirinligimni joylab qo'yaman. Ko'rib turganingizdek, ishni allaqachon boshlab yuborganman. Uyingizda bor pechenyelarni yaxshilab maydalab olasiz va bundan tashqari xohlasangiz qora, xohlasangiz sutli shokoladni ham maydalab ustidan tashlab qo'yasiz. Bittagina narsaga e'tibor berishingizni istardim. Agar shokolad pastangiz suyuq chiqishini xohlasangiz, 200 gramm pechenye yetadi. Quyuqroq chiqishini xohlasangiz, 300 gramm pechenyedan foydalaning. Men ushbu shirinlikni tayyorlashda 300 gramm pechenye soldim. 300 gramm pechenye, 200 gramm shokolad yoki ikkita plitka shokolad ham yetadi va 50 gramm sariyog' solib, ustidan qaynoq sut quyib aralashtiramiz. Men ushbu shirinlik uchun 2 piyola sutdan foydalandim. Endi stakanda quyganimni ko'rdingiz. Bu taxminan 300 milligramni tashkil etadi. Albatta, sutingiz qaynab turgan bo'lishi kerak, shundagina masalliqlarni eritishda qiynalmaysiz. Mana qoshiq yordamida issiq sut quyganim uchun masalliqlar eridi. Endi blenderda bir xil silliq massa bo'lguncha bemalol aralashtirish mumkin. Aytgancha, agar sizda qo'l blenderingiz bo'lmasa, ya'ni ручной blender bo'lmasa, bemalol chopperda ham ushbu masalliqni tayyorlashingiz mumkin. Unda yana ham tezroq va osonroq bo'ladi. Agar chopperingiz ham bo'lmasa, qoshiqni yordamida ham bemalol aralashtiraverasiz, faqatgina masalliq silliq chiqmasligi mumkin. Ushbu shokolad pastasini tayyorlashga menga 20 daqiqa yetdi. Ta'mi haqida gapiradigan bo'lsam, Nutella yoki shu kabi boshqa shokolad pastalarga o'xshamaydi, lekin iste'mol qilganingizda sizga aniq yoqadi, chunki u yerda shokolad bo'lganligi sababli shokolad ta'mi aniq kelib turadi. Ko'rib turganingizdek, ozginagina masalliqdan mana shuncha shokolad pastasi tayyor bo'ldi. O'zi ushbu shokolad pastasini tayyorlaganingizdan so'ng oila a'zolaringizdan ortmasligi mumkin. Agar mabodo ortib qolsa, uni nonga surtib yeyishingiz mumkin birinchida, ikkinchidan esa булочка larni ichiga, ya'ni kruassanlarni ichiga yoki блинчик ni ichiga solib ham iste'mol qilsangiz, ayni muddao bo'ladi. Eng qulayi, uyingizda ushbu masalliqlarni barchasi topiladi. Bundan tashqari, ozginagina masalliqdan bir dunyo shokolad pastasini tayyor qilishingiz mumkin. Albatta qilib ko'ring va yerliklarga ham ulashib qo'ying. Hurmat bilan, Qunduzxon Abdullayeva. Desert yoqqan bo'lsa, layk va izohlarda fikringizni kutaman.